To'y boshlash oson emas. Kelin kuyov sarpalari, tog'oralar, oling quda, bering quda, 40 tog'ora o'rtada sarson. Kuyovni amma xolasi-yu, tog'a amakisi-yu, kelinni opasi, singlisi, xolasini farzandlarigacha sarpolar qilish ortiqcha sarf-xarajat kimga kerak? Undan tashqari uy uchun mebellar, eng asosiysi maishiy texnikalar. Ehey, bularni hammasini to'y qilaman deb yurganlar tushunishadi. Kun issiq, bozor esa qaynoq, quyosh tepangda turadi. Otang bozor, ona bozor. Ko'p narsalarni bir joydan topib bo'lmaydi. Oyoqlarni charchatib, bozorni hamma joyini aylanib chiqish bu vaqt yo'qotish. Narxlar esa hech arzon emas. Hamma pul ham sen xohlagan, orzu qilgan xolodilnik-u televizorga yetmaydi. Texnomartda esa hammasi oson. Hammasi bir joyda mujassam. Texnomartda narxlar esa siz o'ylagandan ham arzon. Barcha maishiy texnikalarga har doim chegirmalar mavjud. Xarid uchun pulim yetmaydi degan fikr sizda qolmaydi. Hech qanday boshlang'ich to'lovlarsiz barcha maishiy texnikalarni 6 oydan 12 oygacha bo'lib to'lash imkoniyati ham bor. Hattoki telefonlarni ham boshlang'ich to'lovsiz muddatli to'lovga olishingiz mumkin. Shunday imkoniyat bilan ham vaqtingizni, ham naqdingizni tejaysiz. Texnomart yaxshilikka buyursin.